Afg'onistonda nafaqat Britaniya askarlari, balki yuzlab afg'on tarjimonlari ham o'z hayotlarini xavf ostiga qo'yishgan. 2014-yilda Britaniya qo'shinlari Helmandni tark etgandan keyin ham tahdidlar yo'qolmadi. Ba'zi afg'on tarjimonlariga qattiq shartlar asosida Buyuk Britaniyada yashashga ruxsat berildi. Ishdan bo'shatilishidan oldin ular kamida 1 yil urush jabhasida bo'lishlari kerak edi. Bu Afg'oniston emas, balki Buyuk Britaniyaning Norfolk shahridagi harbiy mashg'ulotlar o'tkaziladigan joy. Ba'zi afg'onlar Kobulga ketadigan navbatdagi guruh askarlariga yordam berishmoqda. Britan vazirlari tarjimonlarni ko'chirish dasturi kengaytirilishini e'lon qilishdi. Yangi qoidalar jabhada 18 oydan ortiq ishlagan, ammo ko'pincha Taliban tahdidi tufayli iste'foga chiqqanlarga nisbatan qo'llaniladi. Bizga qarashgan odamlarni, bizning va askarlarimiz yonida turganlarni himoya qilishni davom ettiramiz. Chunki bu sharafli ishdir. Eng xavfli va qiyin joylardan birida bizning kuchlarimiz bilan birga xizmat qilgan odamlarni himoya qilish to'g'ri amaldir. 450 ga yaqin afg'on tarjimoni va ularning oilalari allaqachon Buyuk Britaniyaga kelib joylashishgan. Ko'chirish dasturining kengayishi bu yerda yana o'nlab odamlarning yashashiga imkon beradi, ammo baribir Afg'onistondagi Britaniya kuchlari uchun ishlagan yana yuzlab afg'on tarjimonlari ortda, xavf xatarda qolishadi. Kobulda biz xizmat muddati yangi shartlarga mos kelmaydigan sobiq afg'on tarjimoni bilan uchrashdik. Taliban tahdidi bois uning shaxsini yashirdik. U 7 oy davomida Helmanddagi Britaniya qo'shinlariga tarjimon bo'lib ishlagan, ammo uning ish muddati ahamiyatsiz ekanligini aytadi. U hali ham tahdid ostida. Taliban yoki IShID guruhining 1 kunlik ish, yoki 10 oylik ish, yoki 10 yillik ish degan shartlari yo'q. Ular faqat g'arb mamlakatlari bilan ish qilgan har qanday kishini, tarjimon yoki mardikorni qo'lga kiritish imkoniyatini kutmoqda. Aytishicha, afg'on tarjimonlarini ko'chirish dasturi doirasida har bir holat alohida ko'rib chiqiladi. Biroq hali ham ushbu dastur bo'yicha hech kim Buyuk Britaniyaga ko'chirilmagan. Bugungi e'lon ba'zilar uchun yaxshi yangilik bo'lishi mumkin, ammo britaniyaliklar uchun ishlaganlarning barchasi uchun emas.